Assalomu alaykum, hurmatli Xalq bilsin kanalining obunachilari, sog'misizlar, omonmisizlar, oilalar tinchmi, charchamaslikmisizlar? Bugun biza O'zbekiston Respublikasi Xorazm viloyati, ya'ni Xonqa tumanidamiz. Keldik, ko'rganingizdek ajoyib, gap bo'lishi mumkin emas. Gullarni yaxshi ko'radigan, mevalarni yaxshi ko'radigan odamlar ushbu videomiz manfaatli va foydali bo'ladi degan umiddamiz. Ya'ni bu yerda video davomida tushuntirib o'tib ketamiz. Hozir har doimgidek orientirni, xudo xohlasa, og'amizdan tushuntiramiz. Assalomu alaykum, og'a, yaxshimisiz, charchamasizlarmi? Hozir biza qayerdamiz, og'a? Xonqa Sarapion. Xonqadamiz, a? Xonqada. Xo'p, bu tarafdan keladigan bo'lsak, orientirni tushuntiradigan bo'lsak, naq tarafdan kelamiz? Tarafdan Urganch taraf. keladigan bo'lsangiz, bana Urganch, через Hazar Isbogat yo'li. Xonqa ustidan o'tgan. Banimiz Afatma yo'ldan shunday Xonqa tarafga qarab aylansangiz, Urganch tomon bo'lib Xonqa boshlanib, birinchi svetoforimizga yetmay, o'ng qo'lda. Yetmasdan o'ng tarafimizda, to'g'rimi? Ha. Ha, bu tarafdan keladigan bo'lsak, Bandan bu keladigan bo'lsangiz, faqat Hazar taraf kommunizm, shu tarafdan qishloq sho'rlar aytiladi. Ya'ni Hazar tumanidan keladigan bo'lsak, Hazar Isbogat tumanidan keladigan bo'lsangiz, Xonqani oxiri bu. Xonqani oxiri bo'ladi, to'g'ri? Ha, Urganch Oxirimda, ya'ni chap qo'limizda bo'ladi. Chap qo'limiz. Oxirgi svetoforni chap qo'limda. Xo'p. Hozir bu gullar haqida va nelarni haqida bir og'iz bir qisqacha bir ma'lumot berib o'tib ketsak. Bu gulimizni, bu daraxtimizni odi nima bo'ladi buni? Bu brushina degan daraxt gulimiz bu. Manzara ko'cha, ko'chaga. Bu qishin yoz shunaqa ko'm-ko'k bo'lib turadi-da. Go'm go'k bo'lib turadi, Ko'm-ko'k. to'g'rimi? Yaprog'ini to'kmaydi bu qishin. Ha, yaprog'ini to'kmaydi. Umuman to'kmaydi. Qishdan, yozdan, kuzdan, ko'm-ko'k. Bahordan 4 fasldan turadi. Ko'm-ko'k bo'lib turadi, gabaritini o'sib boradi. Gujumni bir toza chiqqan navi bu. Bizlarimiz nesi gujumlarimiz. Gujumni bir xili, ha? Ha, Bu o'rma, ha? ha, o'rma. Urilib chiroyli bo'lib chiqqan ekan. Diyu mustahkam bo'lishi uchun. Keyin mustahkam bo'lishi uchun, ha, diyu. Diyu. Xo'p, bulardan ya'ni nas topiladimi, keni bormi yo bo'lmasa Albatta. Danalimi, nechik bo'lib turibdi shu haqida aytsangiz. Bizden merhaba, ekip xizmatlarimiz ham bor, доставка si ichida. Доставка mutlaqo bepul. Bepul. Xorazm va Qoraqalpog'iston Respublikasi uchun. Xorazm tumanlari. Xorazm tumanida Xorazm tumaniga olib borib ekip berish xizmatlarimiz ham bor. Xizmatlari bor. Доставка si ichida. Aha. Qarashgan uzarimizdan bo'ladi. Tuttirib berincha adam qarab beramiz. Ozgina yangi yil gelishini biza archadan bilamiz, to'g'rimi? Archalar haqida bir qisqacha bir ma'lumot bersangiz. Archalarimiz гомогенный sorti. Archamizdan tikanli archa. Evet. Mana üstünden suv berib tursangiz, bu приятный his berib turadi eshik Ha, Buni suv xohlagan berib. shaklini bersangiz bo'ladi. Evet. Bu masalan bu shaklni globus deb aytiladi, chupa-chupus. Evet. Xo'p. Bunda стрижка, прямой archalarimiz bor. Mana qaychi bu takizi o'sgan. Mana Qaychi xohlasangiz 2 metr, 2,5 metrliklar, bunda 3 metrliklar ham bor. Bu tushib ketaveradi-ku, to'g'rimi? 100% garantiyasi. Yerni o'zingiz taxlab, tozalab, misol uchun tutadigan turib, diagonusdan tashlab, ajoyib etib berasiz. Ova. Ya'ni parvarishlab. Keyin ularga keyin nalam aytib o'tib ketasizmi? Misol uchun qaysi mahal suv solishlarini, qaysi Hamma mahal narsasini nishat qarashlarini. Vitaminlarni ham üzerimiz bilan olib borib berib ketamiz. Ha, bunday tartiblarni ham o'rgatib berib ketasiz. Vitaminlar ham bor. Albatta. Buni to'g'ri o'zini ekib turib suv solib qo'yaverasan emas, to'g'rimi? Ova. Hammasini tushuntiramiz. Bizani ekkan narsamiz klientimiz uyida tutib kelsa biz so'ramiz. Xursand bo'lamiz. Ha, garantiya beriladimi bu Garantiyasi narsalar? bor, 100% garantiyasi. 100% garantiyasi bor. Ha. Bemalol qo'rqmay xarid qilsalar bo'ladi, to'g'ri emasmi? Ha. Hisob gap bo'lishi mumkin emas. Bunda boshqacha shakl Bu nima variantlari bu? bor. Bu этажерка deb aytiladi. Etaj Этажерка. etaj bo'lib shakl berilgan. Bu ham shuni sortuna kiradi, можжевельник archa. Xohlagan shaklni bersa bo'ladi. Bu yoqda uni spiral etib, пружинный shakl berilganlari bor. Пружинный. Ova. Spiral shakl berilganlari bor. Oho. Bu dum ajoyib dum qo'shilay qo'yay bu. Ha. Молодец dedim. Gap bo'lishi mumkin emas. Xo'p, bergi Bu gulimiz bu. Shamshod hamisha bahor degan gulimiz bu. Hamisha bahor. Ova. Bu qishin bo'yi ham shuni ko'k-ko'k bo'lib turadi. Qishin bo'yi? Qishin bo'yi ham shuni ko'm-ko'k bo'lib turadi. Живой o'zgarib turadigan, qumdan kiradigan narsa bu. Buni duvakda o'stirsa bo'ladimi? Tuvakdan o'stirsa bo'ladi, lekin asosi ko'chaniki. Ko'chaniki asosi. Ko'chada quyosh yeb, toza havoda o'ssa, yayrab o'sadigan narsa. Ha. Eshitdan xohlagan shaklini bersa bo'ladi, buni. Globus atib, kubik etib shakl bersam bo'ladimi? Hisob. Bunda esa kremskiy sostalarimiz. Insha archa besh ketaman. Sen aytadi insha archani. Insof. Bularni so'mdan bu birsini bahosini ayting, dim bo'lmasa. Maksimalni 350 ming so'm kelishtirib beriladi. Kelishtirib beriladi. Доставка si ham ichida. Ichida Insof. ekib berishi kelishilaveradi. Buni bo'yam bo'y ekan ham buni. Ha? Bo'yi odam bo'yidan baland. Odam bo'yidan sizdan baland az duringlar. Bo'yim 2 metrdan 180. ziyod bu, 2 to'g'rimi? metrdan ziyod. 2 metrdan ziyod. Buni yasam diametri ham katta ekan axir. Xo'p, do'stlar, endi bu yoq tarafda hozir bu yerda archalar bilan tanishib oldik. Ko'rib turganingizdek har xil uzr so'raymiz, salgina noqulay bo'ladigan bo'lsa, hozir kun botib qoldi, bilasizlar, qish yaqinlashadir, kun qisqa. Bu tarafimizda yana tayyor turgan xrizantema degan gul mahsulotlarimiz yana bemalol доставка xizmatlari bo'ladigan bo'lsa, Mana bu o'zlarimiz sement archalarimiz bor. Shular ham bexar, ha, shu o'saveradi. Ava, Zo'r gul. Ha, bu o'zlarimizning местный archa bu, to'g'rimi? Bu kitob degan sorti bu. Bu teydan o'zini shakl berib o'sadi. Man qaychi olib yurmay shakl beraman deb. Teydan o'zini shakl berib o'sadigan. Ha, o'zi shakllanadi. O'zlarimizni yurtdan ko'paytirsa bo'ladi. Bexar. Hozir belgina Bu yillar sisasi degan archamiz bu. Bu yangi krim sisasimizni uchasi desak ham bo'ladi. Ha, ukasi, orqasi og'asi. Ha, aka ukalar. Mashalloh, gap bo'lishi mumkin emas. Bu yerda lekin konkretniy gap yo'q. Orqa tarafdan bir duvakkana bir yurib bersak bo'ladimi? Bo'ldi. Yo'lni bo'yi toza havo. Mashalloh. Bu yerda mana shu gullarimiz bular, xona gullari. Ha, uyda qo'yadi, uy sharoitida o'sadi. Maktablari hammasini bo'ladi. Maktablara hisob. Bu gulimizni adi nima deb aytiladi bu? Sheflera deb aytiladi. Sheflera. Belgilarimiz ne bu? Gitara fikus deb aytiladi ular. Grafikus. O, ina bu ishi guldan men 6 yil shu guldan latdim lekin. Yomon xo'sharay gul lekin bu. Sharshara gul. Sharshara gul, dim xo'sharay bo'lib turadi. Ha. Bergi taraflarimizdan bor ekan. Ina bo'lsa eng zo'r kislorod beradigan gul bu. Eran. Gerant degan. Eran. Ina bu kikchoq. Isha. Ina bo'lsa ne? Chiya guli. Chiya guli. Chiya guli. Ina bo'lsa burch gul. Burch gul. Bu burchni yesa bo'larmikan bu? Hep ko'rish mumkin bemalol. Yo'q. Yesa bo'ladi. Yesa bo'ladi. Ha. Orqisi ina hozir men uyimda turibdi-da, tay shunday guldan. Ha. Dim qo'shiroy bo'ldi, dim kattalashib, mayda-mayda bir narsa chiqaradigan voy, Ha. chiroyli bo'ldi. Inson. Buni adi nima buni? Dollar gulmi? Biljamin fikus deb aytiladi. Biljimin fix. Ha. Endi bu yerda nelar ham bor? Kaktuslar. Qara shahzodalarimiz bor, panikdan bor. Ya, qara shahzoda. O'rnatib beramiz. Buni ya'ni ko'p kun kalla olaman deydigan bo'lsa, maktaba, boshqa Ha. olib sotarlar uchun ham Bor. bemalol bor, to'g'rimi? Albatta. Xo'p, mayli. Do'stlar, xudo xohlasa video davomida orqadan ham ko'rib borasizlar. Bena xrizantema folyamiz. Bu ko'rib turgan xrizantemalarimiz 5-6 xil rangidan bor. Yani folyamizga kelib turibmiz hozir. Xohlagan цвет ingizdan shundan xarid etib ketsangiz bo'ladi. Доставка yetkazib berish xizmatlari bor. Ya'ni Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyati bo'ylab turib доставка xizmatlari bor. Albatta Mavjud, bor. to'g'rimi? Доставка Unga hech qanday yetkazib berish narx, xizmatlari bor. pul usul olinmaymi o'zi? Yo'q. Bunday olinmaydi. Доставка si mut, ekib berishni kelishgan holatda gazon ekib berish, olgan narsalarni ham ekib berish, yetkazib berish xizmatlari hammasidan bor. Hammasi. 5-6 xil rangidan, цвет idan desalar bor. Ha. Kelishilgan narxlarda. Maktab yoki bo'lmasa оптом ne olaman deydigan bo'lsalar ham bunday yetkazib berishlari bor demak, to'g'rimi? Bor. Kelishilgan narxda ya'ni o'rnatib ham berasizlar. O'rnatib ham beramiz. To'proqlarni nada bo'ladi xudo xohlasa? Xohlasangiz bizlarimiz zatodan biogumuslarimiz bor. Ha. Biogumuslarni olib borib, yerlarni ideal holatga olib kelib, ekib beramiz biogumuslarni tashlab yerlaridan. Yo'q, yerim ideal holatda sizlar gullarni olib borib, доставка si ichida ekib berib, ajoyib etib berib qaytamiz otizlarni. Ya'ni bu nechanchi поля damiz hozir? Hozircha ikkinchi поля miz Bu bu. ikkinchi Bundan boshqa поля miz. поля larimiz bor. Ha, video davomida xudo xohlasa Video davomida ko'rsatib ko'ramiz. boramiz, to'g'ri emasmi? Ha. Do'stlar, xudo xohlasa agarda оптом narxda olaman deydigan bo'lsangizlar, ko'rib turganingizdek shunday gullarimiz ham bu yerda har xillari bor deb turibdilar. Ina. Bular endi ochiladiganlar ham bor buni, to'g'rimi? Ova, endi ochiladiganlari boshqacha, qizil, fioletoviy, oq, sari. Buni misol uchun olib sotaman deydiganlar uchun ham оптом narxda kelishtirib berasiz-ku. Bor, bunday xizmatlar ham Bunday bor. xizmatlar ham bor. Bor. Insof. Bunday ko'chatlar bu hozir olma Mevali bu nima bu? ko'chatni ham xohlagan navidan topsa oladi. Olma, erik, shaftoli, gilos, груша hammasidan bor. Bularni tutib ketishine garantiya beriladi. Garantiyasi bilan beriladi. Garantiyasi bilan beriladi. Aha. Alasa video davomida ya'ni uchinchi, ya'ni birinchi поля ni ko'ramiz, to'g'ri emasmi? Bo'ldi. Xudo xohlasa do'stlar uzoqlashmaymiz. Bir like bosib turib, xudo xohlasa, ya'ni uylaringizga meva daraxt bo'ladimi, gullar bo'ladimi, xudo xohlasa, bemalol xarid qilsangizlar bo'ladi. Ekranda nomerlarni qoldirib o'tib ketamiz. Xudo xohlasa biza keyingi. Manzilga yetdik endi. Do'stlar, bunda ko'rishlaringiz mumkin. Roza gullarimiz har xil svetli. Bu yerda 3-4 yasharliklari loy bilan kavlab beramiz ajoyib qilib. Bunda daraxt gullarimiz esa dekorativniy manzarali daraxt gullar. Bunda mevali ko'chatlarimiz bor, ularni ham ko'rishingiz mumkin. Qaysi tarafda bo'ladi u? Ya'ni, Mevali daraxtlar bo'ladi, to'g'rimi? O, mevali ko'chat, bular dekorativ daraxt gullarimiz esa poloniya, sakura, akatsiya. Yana sakura. Qo'shiladi ekan bu yer. Японский sakura degan daraxt gulimiz bor. Ha. Bunda esa yana mevali ko'chatlarimiz. Bu tarafda. Mevali ko'chatni xohlagan navidan topsangiz bo'ladi. Olma, erik, gilos, shaftoli, grusha hamma mevasidan mevali ko'chatdan shu yerda bor. Ha, topiladi, ha, bu yerda. Xohlagan mevali ko'chatingizdan shu yerda topiladi. Shu gap shu ekib berib, o'rnatib Dastlabki xizmatlari Dastlabki mutlaqo xizmatlari. Bepul. Bor. Bir so'm pul olinmaydi, to'g'rimi? Ova. Xorazm va Qoraqalpog'iston bo'yicha. Ova. Hisob, bu yoq taraflarda gullarni har xili bor qo'yib bu yerda. Ha, roza gullarimiz har xil svetli. Shtampoy rozalarimiz bor. Bir duyda 4-5 xil, 2-3 xil bo'lib gullaydi ulardan bor. Qadr gul ham bor ekan, ha? Ova. Hisob, qo'shilar ekanligi. Endi xudo xohlasa keyingi manzilga boramiz, ha? Ova, Bu yerda keyingi necha tur meva daraxtlar bor? Bu yerda 15 xil turdan ortiq. 15 tur. 15 Bundan xil turdan ortiq ortiq. mevali ko'chatlarimiz bor. Atir gullarimiz, dekorativ daraxt gullarimiz manzarali Ha, topiladi bemalol. topiladi. Dastavkasi ichida ekib berish kelishilgan holatda. Lekin do'stlar, salgina qorong'i bo'ldi, lekin shundan yana ko'rinib turibdi. Har xillari bor. 1000 marta bu ijtimoiy tarmoqda eshitgandan ko'ra bir marta ko'rib kelgan afzal. Ularga yuborib turamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, kanalimizga obuna bo'linglar. Sizlar bilan Ulug'bek Egamberdi. Xalq bilsin kanali O'zbekiston Respublikasi Xorazm viloyati, ya'ni Xonqa tumanida bo'ldik.